Ko'p aytamiz, musulmon odam, xosatan shu yurtni musulmoni bo'lsangiz, ikki jihatdan qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar mas'ul ekanligimizni bir eslatma o'laroq takrorlab aytamiz. Birinchi navbatda qayerda bo'lmaylik, nimaiki xulq-atvor, nimaiki xatti-harakat yoki gap qilmaylik, aytmaylik. Agar musulmon deb sizni ko'rsatsa, agar yomon gap, yomon harakat qiladigan bo'lsa, o'zi musulmonlarning hammasi shunaqa adabsiz deydi. Urushqoq janjalkash bo'ladi deydi. Agar siz o'zbekistonlik ekanligini bilsa, u o'zbeklar shunaqa o'z deb qo'yadi. Shuning uchun musulmon odam, xosatan yurtimiz musulmoni bo'ladigan bo'lsa, qayerda bo'lishligidan qat'iy nazar xulq-atvori bilan ajralib turish kerak. Birinchi navbatda xudoni oldi mas'ul. Musulmonlar hech qachon janjalkash, to'polonchi, og'zidan sassiq, hidam gap ham chiqmaydi. Endi bu yurtda musulmoni bo'ladigan bo'lsangiz, dunyoviy nuqtai nazardan siz O'zbekistonni ham vizitni kartochkasi ekansiz, O'zbekistonni ham obro'siga dog' tushirib qo'ymaslik kerak bo'ladi. Shuning uchun xulq-atvor, husni muomala deganda hech kim hech qachon uni atmeni qila olmaydi, chunki u Qur'oni Karimda pirovard maqsad, pirovard masala, pirovard vazifa qilib berilgan. Aytilganki, "Va innaka la ala xuluqin azim." Ey Muhammad alayhisalom, sizni payg'ambarligingiz xulq-atvorlarning eng yuqori nuqtasiga yetganlarni ustidagi payg'ambarlikdir. Dinimizni turgan bitgan hammasi odobni da'vati hisoblanadi.